Assalomu alaykum, hurmatli Afroganus kanalining kuzatuvchilari. Sizlar bilan Umurzoq O'rolov. Bugungi darsimizda prizma va shar mavzusi ostida berilgan testlarimiz ketma-ketligi bilan tanishamiz. Demak, birinchi testimiz. To'la sirtining yuzi 72 ga teng bo'lgan kubga tashqi chizilgan sharning radiusini toping. Mana bu chizmadan ham ko'rib turibsiz, kubning diagonali ushbu sharning diametriga teng bo'ladi. Mana bu hisoblaydigan bo'lsak, bu sharning markazdan o'tadi. Va ayni paytda ushbu sharning diagonali bo'lib hisoblanadi. Boshqacha qilib aytsak, kubning diagonali sharning diametriga teng. Kubning diagonal uzunligi 3a. Bizda tashqi chizilgan sharning radiusini toping deyilgan, ya'ni uzunligi 3 taqsim 2 ani hisoblashimiz talab qilinyapti. Kubning to'la sirti 6a kvadrat teng 72. A kvadrat teng 12. U holda a teng bo'ladi 2 uzunligi 3. Mana bu yerdan radiusini topadigan bo'lsak, uzunligi 3 taqsim 2 an o'rniga 2 los 3'ni qo'yamiz. Ikkilar qisqartirib boramiz. Natijada radiusimiz 3 ga teng bo'lar ekan. Ikkinchi testimiz tahlili bilan tanishamiz. Hajmi 125 bo'lgan kubga ichki chizilgan shar sirtini toping. Demak, kubning hajmi 125 ga teng. U holda qirrasi 5 ga teng bo'ladi. İçki çizilgen, rasimdan korup durdu ki, içki çizilgen şarnin radiusu, o diametre kubin kırasıya teng bo'ladi. Yoki içki çizilgen şarnin radiusu kubin kırasının yarmiga teng bo'ladi. Bundan radius 5 taqsim 2, 2 yarımligi tushuniladi va shar sirtining yuzi esa 4 pi r kvadrat formulasi hisob kitob qilinadi. Hop, radius 2 yarim kvadrati 6,25 25 pi ga barobar bo'lar ekan. 3-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. Ikkita qo'shni yoqlarining markazlar orasidagi masofa 2,2 ga teng bo'lgan kubga tashqi chizilgan shar sirtini toping. Birinchi testimizga ko'ra biz diagonalni 2r ga teng bo'ladi deb kelishdik. Kubning diagonali o'zi do'sti 3a ga teng edi. Bu yerdan tashqi chizilgan sharning radiusini topadigan bo'lsak, do'sti 3 taqsim 2a ga barobar bo'lar ekan. Xo'p. Aytmoqchiki, ikkita qo'shni yoqlarning markazlar orasidagi masofa deyilyapti. Demak, yoqlarning markazlar orasidagi masofani hisoblab ko'ramiz. Aytaylik, mana bu yoqlarning markazlari bo'lsin. Mana bu markaz va mana bu markaz bo'lsin. Natijada bizga nima hosil bo'ladi? Mana shu ikkalasi orasidagi masofa 2,2 ga teng ekan. U holda birdan birgacha va birdan böyle çok kazanız. Bizde bu perpendicular şakıl hosil bo'ladi. En kızık tarafı bana bu a taksim 2, bu ham a taksim 2 bo'ladi. Çünkü markazlar geçe bo'lgan masofa. Yani bu yerden Pifagor'un şakıllandırabilen musun? Bana bu x masofa uchun x kvadrat a kvadrat taksim 4 a kvadrat taksim 4. X'nin uzunligi berilganimizda 2 yıl dostu 2 aynen x'nin uzunligi 8 ekan. Bu a kvadrat taksim 2 bo'ladi. A kvadrat teng 16 u holda kubning qirrasi 4 ga teng bo'ladi. Bu yerda radiusni hisoblaydigan bo'lsak, uzunligi 3 taqsim 2 ko'paytirgan 4, ya'ni radiusimiz teng bo'ladi 2 uzunligi 3 ga. Shar sirtining yuzi so'ralgan ekan do'stlar. Shar sirtining yuzi formulasi 4 pi r kvadrat formulasi orqali hisob qilinadi. 2 yıldız 3 kvadrat 12 bo'ladi.
Demek 48 pi'ga teng kelar ekan. Kubning qirrasi 6 ga teng. Kubga ichki chizilgan sharning hajmini toping. Chizmadan ko'rib turibsiz, kubning qirrasi ichki chizilgan sharning diametriga teng. Demak, ichki chizilgan sharning radiusi 3 bo'ladi. Hozirgi misolimiz holatida. 4 taqsim 3 pi r kub 4 taqsim 3 pi r o'rniga 27 yozamiz. R kubni o'rniga. Natija 36 pi. 5-test. Radiusi 5 ga teng bo'lgan sharga balandligi 8 ga teng bo'lgan to'rt burchakli muntazam prizma ichki chizilgan. Prizmaning hajmini toping deyilgan. Mana bu do'stlar 5 ga teng ekan. Bu tepa qismi ham 5 ga teng, ya'ni mana bu yerdan bu yergacha bo'lgan masofa radius hisoblanadi va shu nuqtadan bu yergacha bo'lgan masofa ham radius hisoblanadi. Boshqacha qilib aytsak, parallel ushbu prizmaning diagonali 10 ga teng bo'lar ekan. Balandlik 8 ga teng deyilgan. U holda mana bu diagonal 6 ga kelib chiqadi. Sabab bu 8, 6, 10 Pifagor teoremasiga ko'ra. S barobar asosining yuzi muntazam 3 burchak, muntazam 4 burchak bo'lganligi uchun bu kvadrat bo'ladi. 1 taqsim 2 diagonal 6 ga tengda 6 ning kvadrati. Natijada 18. Asosining yuzi 18 chiqadi. S asos h 18 ko'paytirgan balandlik 8. Natijada 144. Radiusi R'ga teng sharga balandligi H'ga teng bo'lgan uchburchakli muntazam prizma ichki chizilgan. Ushbu prizmaning hajmini toping deyilgan. Birgalikda hajmini topishga harakat qilib ko'ramiz. Demak, mana bu H bo'lishi kerak ekan. Xo'p. Dastavval radius R'ga teng bo'lsa, u holda mana bu uzunlik radiusga teng bo'ladi. Xo'sh, radius mana bu yergacha bo'lgan masofa, mana bu nuqtadan mana bu yergacha bo'lgan masofa h taqsim 2 bo'ladi, balandlikning yarmi. Bu esa asosiga tashqi chizilgan aylananing radiusi hisoblanadi, ya'ni R kvadrat barobar h kvadrat taqsim 4 plus r 1 kvadrat. Prizmani hajmi so'ralgan. Bizda asosiga tashlangan aylana radiusi a taqsim do'sti 3. Bu yerdan a'ni topishga harakat qilib ko'ramiz. Demak, r kvadrat barobar h kvadrat taqsim 4 plus a kvadrat taqsim 3 bo'ladi. Xo'sh, 4 r kvadrat minus h kvadrat taqsim 4. Ko'paytirilgan 3. Bu a kvadratga tegishli bo'ladi. Ana endi prizmaning hajmi so'ralgan. Prizmaning hajmini topish uchun asos yuziga balandligini ko'paytiramiz. Asosning yuzi 3 taqsim 4 a kvadrat ko'paytirilgan h. 3 taqsim 4 a kvadratni o'rniga 4 r kvadrat minus h kvadrat taqsim 4 ko'paytirilgan 3. Bu a kvadratga mos kelyapti va ko'paytirilgan h. Natijada 3 ildosi 3 taqsim 16 4 r kvadrat minus h kvadrat ko'paytirilgan h formula yordamida hajm hisoblanadi. 7-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. Radiusi ildosi 3 taqsim 2 ga teng yarim sharga kub ichki chizilgan bo'lib uning 4 ta 3 yarim shar asosida, qolgan 4 tasi esa shar sirtida yotadi. Kubning hajmini toping. Mana bu sharning radiusi bo'ladi do'stlar. Mana bu esa kubning asosining yarim diagonali. Mana bu esa kubning qirrasi hisoblanadi.
Bunlar perpendikular buladı ve A geteyim. Bu uzası 2 taksım 2 A geteyim. Ve bana o radius. Şu formuladan, Pifagor teoremasından R kvadrat noksa bulayımız. Neticede 3 taksım 2 A kvadrat barobar radius. Uzası 3 taksım 2 bölgenliği için 3 taksım 2 buladı. Yani A kvadrat barobar 1. A 1 geteyim. U holda kubning hajmi ham 1 bo'ladi. 8-testimiz tahlili bilan tanishamiz. Bu yerda ham 1- va 3-testlarimiz singari kubga shar, sfera tashqi chizilmoqda. Demak, buni quyidagi jumlalar orqali tushunishimiz mumkin bo'ladi. Xususan, mana bu jumlalarga ahamiyat bering. Barcha kubning barcha uchlaridan o'tuvchi sfera. Ya'ni kubga tashqi chizilgan sfera bo'lyapti. Misol sharti bilan tanishamiz. Qirrasining uzunligi 8 ga a barobar 8 ga teng bo'lgan kubning barcha uchlaridan o'tuvchi sferaning radiusini toping. Demak, ko'rib turibsiz chizma orqali ham kubning diagonali sharning diametriga teng bo'lyapti. Hop, bu yerdan kubning qirrasini topadigan bo'lsak, ya'ni sharni radiusini topadigan bo'lsak, ushbu ko'rinishga ega bo'ladi. A bizda 8 ga teng berilyapti. Demak, uzos 3 ko'paytirgan 8 taqsim 2. U holda radiusimiz teng bo'ladi 4 uzos 3 ga. 9-testimiz tahlili bilan tanishamiz. Kubga tashqi chizilgan sharning hajmi 13 dan 2 pi ga teng. Kubning diagonaliga tegishli bo'lmagan uchlaridan diagonalgacha bo'lgan masofani toping deyilgan. Ushbu rasmda tasvirlangani kabi x masofa so'ralyapti. Demak, kubning diagonaliga tegishli bo'lmagan uch mana qizil qilib alohida belgilab qo'ydik. Va mana bu yo'q, a ga teng bo'ladi. Kubning ushbu asosining tomoni va yon yoq diagonal esa do'sti 2 a ga teng bo'ladi. U holda bizdan so'ralgan x ni topish uchun kubning diagonaliga x ni ko'paytiramiz va a ga ko'paytiramiz do'sti 2 a ni. Kubning diagonali do'sti 3 a ga teng. U holda bizdan so'ralayotgan x 2 taqsim 3 a bo'ladi. Ana endi kubning qirrasini birinchi jumladan topib kelamiz. Kubga tashqi chizilgan sharning hajmi bu 4 taqsim 3 pi r kub bo'ladi. 10.3 dan 2 ni 32 taqsim 3 pi ko'rinishda yozib olamiz. U holda pi taqsim 3 pi taqsim 3 qisqarib ketadi. 32 ni 4 ga bo'lsak 8 bo'ladi. Demak, radius 2 ga teng kelib chiqar ekan. Ayni paytda kubga tashqi chizilgan sharning radiusini hisoblash uzosi 3 taqsim 2 a. Buni yuqorida 1-chi, 3-chi va 8-chi testlarimiz tahlili davomida tushunib oldik. Ana shu yerdan a ni hisoblasak a 4 taqsim uzosi 3 ga teng bo'lar ekan. U holda x ni topamiz. 2 taqsim 3 a ning o'rniga 4 taqsim uzosi 3. Natijada 4 uzosi 2 taqsim 3 degan javobga ega bo'lamiz. Kubning bir uchidan chiqqan 3 ta qirralarning o'rtalari orqali o'tkazilgan kesimning yuzi 16 uzosi 3 ga teng. Shu kubga ichki chizilgan shar sirtining yuzini toping. Bir uchidan chiqqan, deylik, mana bu uch bo'lsin. Shu uchidan o'rtalari deyilgan. Mana bu o'rtasi, mana o'rtasi va mana o'rtasi. Endi mana shu nuqtalarni tutashtiraylik.
Natijada bizga ushbu chizma hosil bo'ldi. Bu yerda uncha yaxshi ko'rinmadi, keling mana bu qismdan olaylik. Yaxshiroq ko'rinish uchun. O'rtasi mana, bu o'rtasi mana. O'rtasi mana deylik. Va buning o'rtasi mana. Natijada shu yerda uchburchak hosil bo'ladi, do'stlar. Mana shu uchburchak hosil bo'lgan uchburchakning yuzini topishimiz kerak bo'ladi. O'rtalar bo'lganligi uchun A taqsim 2, A taqsim 2 va A taqsim 2 bo'ladi. Ya'ni A taqsim 2 qilib mana bu bitta x tomonini topaylik. Pifagor teoremasi ko'ra x kvadrat A kvadrat taqsim 4, A kvadrat taqsim 4, x kvadrat A kvadrat taqsim 2 x a taqsim 2 ga teng. Demak 3-uchala tomoni ham, 3-uchala x ham shunga teng bo'ladi. Muntazam uchburchak bo'ladi bu. Yuzasi 3 taqsim 4 x kvadrat yuzi. Yuzasi 3 taqsim 4 a kvadrat taqsim 2. 16 yuzasi 3 deb tar misolda ta'kidlab ketilganki biz bu yerdan a topishimiz kerak. A kvadrat 16 ko'paytirgan 8, ya'ni a 12 ga teng bo'ladi. Shu kubga ichki chizilgan shar sirtining yuzini toping. Ichki chizilgan shar a taqsim 2, radiusi shunga teng bo'ladi. 12 ni 2 ga bo'lamiz. 6. Ana endi shar sirtining yuzi. S barobar 4pi r kvadrat. 4pi r kvadrat 36 bo'ladi. Ya'ni 144pi. Javobimiz S. 11-chi testimiz tahlili. Kubga ichki chizilgan sharning hajmi (85/1). 85/1 bo'lyapti. Bu 85 ni 3 ga ko'paytirsak 240 ga 15 256 taqsim 3pi. Pi taqsim 3, pi taqsim 3'den kısalttıramız. 256 turga bölsek 64 çarpı. O halde radius turga teng. Demek içki çizilgen şerlin radius turga teyken o halde içki çizilgen şerlin radius da korunturdu dumanı bir arada. Şerlin kırrası iki de radius ke teng olandı. Yani 8 ge. Bizde tola sırtı sorarken yani, kubinin tola sırtı 6 a kvadrat. 6 ko'paytirgan 8 kvadrat. 6 ko'paytirgan 64. 60 plus 24. 384 degan javob to'g'ri kelar ekan. 12-chi testimiz tahlil bilan tanishamiz. Kubga tashqi chizilgan sharning hajmi unga ichki chizilgan sharning hajmidan necha marta katta? Kubga tashqi chizilgan sharning radiusi Dostu 3 taqsim 2 A. Kubga ichki chizilgan sharning radiusi A taqsim G. Hop, tashqi chizilgan sharni hajmi ne bo'lamiz ichki chizilgan sharning hajmiga. Bular ikkalasi ketadi. Qisqartirib yubordik. Demak, dostu 3 taqsim 2 A A taqsim 2 ning kubi bo'lar ekan. A taqsim 2 lar qisqarib ketdi. Demak, yildosti 3 ning kubi. Ya'ni 3 yildosti 3 ga teng bo'lar ekan. Ushbu test orqali ba'zi bir formulalarni eslab o'tamiz, do'stlar. Demak, 1 taqsim 3 S to'la sirt ko'paytirilgan ichki chizilgan sharning radiusi S asos ko'paytirilgan H bu to'g'ri prizmaning hajmini hisoblash formulalari bu va qolaversa h teng 2r. Mana shu 3 ta formulalarni qarab o'tamiz. Demak, birinchi prizmaning hajmi 40 ga teng. Demak, v 40 ga teng. Unga ichki chizilgan sharning hajmi 4 taqsim 3 pi r kub barobar 32 taqsim 3 pi. Pi taqsim 3 lar qisqartiramiz. 4 bilan 32 ham qisqaradi. Natijada radius 2 ga teng bo'ladi.
Xo'sh. Demak, radius 2 ga teng bo'lsa, balandlik ham bor bizda. Mana bu yerdan hisoblasak, balandlik 4 ga teng. Xo'sh. Demak, hajm masalasiga keladigan bo'lsak, mana bu. V barobar 1/3 S to'la. Radiusdan foydalanamiz. Demak, hajm 40 ga teng. 1/3 S to'la ko'paytirilgan radius 2 ga teng. U holda to'la sirt 60 degan ko'rinadi. Endi mana bunga ko'ra, ya'ni hajmga V barobar S asos H ga ko'ra 40 S asos H bizda 4 ga teng. U holda asos yuzi 10 bo'ladi. To'la sirt S to'la sirt 2 S asos plus S yon sirt formulasidan foydalansak, demak, to'la sirtimiz 60, 2 S asosimiz 10, S yon sirt. Endi bu yerdan ko'rinadi, yon sirt yuzi 40 ga teng ekan. Javobimiz 40.